Astana Musical yangi 5-chi mavsumini ochdi. 1 marta tomoshabinlar e'tiboriga Yamatiga bormayman spektakli taqdim etildi. U taniqli dramaturg Lyudmila Razumovskayaning Azizam Yelena Sergeyevna asariga asoslangan. Ssenariy syujeti zamonaviy tomoshabinga moslashtirilgan bo'lsa ham, rejissyor postanovka davomida asl asarning asosiy syujet chizig'ini saqlab qolgan. Avlodlar to'qnashuvi, ota-ona va o'qituvchi o'rtasidagi qarama-qarshilik spektakl uchun asos qilib olingan. Unda birinchi navbatda yoshlar puxta o'ylamay qadam bosishining oldini olish ko'zda tutilgan. Teatrda tomoshabin larni kutayotgan yangi premyeralar haqida ham ma'lum qilindi. O'z haqban ayında 3 qo'yilimiz bilan ochamiz. 3 yangi biz teatrimiz eshiklarini ochar ekanmiz, bir oy ichida 3ta spektakl taqdim etish niyatidamiz. Bugungi vaziyatni hisobga olgan holda tomoshabinlarga Covid dramatik spektaklini taqdim etamiz. Bundan tashqari Jusubbek Aymautovning Aqbilek romani bo'yicha postanovka tayyorlaganmiz. Asalgan inscenirovkaga qo'yilatin bir qo'yilimiz bor.